Prostatit belgilari bular qanday bo'ladi? Bular yoshlarda ham uchraydimi prostatit kasalligi? Hozir shu haqida gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli Mr. va Mrs. obunachilarim. Sizlar bilan sizni vrachingiz Kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Bugun juda ham ko'pchilikka qiziq bo'lgan prostatit haqida gaplashib o'tamiz. Prostatit belgilari aniqroq shu haqida gaplashib o'tamiz. Prostatit belgilari o'zi qanday bo'ladi? Ular yoshlarda ham uchraydimi? Yoki faqat 40 yoshdan keyin prostatit bo'ladimi? Shuni hozir qisqa va lo'nda javob beraman. Prostatit belgilariga keladigan bo'lsak, birinchisi siyganda tomchilab qolish, naporning pasayib qolish, ya'ni sidik napori pasayib qoladi. Siyib bo'lganingizdan so'ng sidik qolganday bo'lish hissi bo'ladi. Ya'ni oxirgacha boshlana olmaslik hissini his qilasiz. Siyganda achishish, agar infeksiya ham tushgan bo'lsa. Kindik pastki sohasida yoki oralik sohasida og'riq. Mana shu belgilar bo'lsa, sizda prostatit belgilari hisoblanadi. Yoki bo'lmasa, sidik yo'llarida infeksiya borligidan darak beradi. Agar sizda shu belgilar bo'lsa, androlog shifokorga uchrashing va albatta tekshiruvlardan o'tib davolaning. Buning davosi bor, do'stlar. Endi yoshlar ham, yosh yigitlar ham prostatit bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Yoshlarda ham prostata bezi yallig'lanishi mumkin. O'zi prostatit degani nima? Mana shu prostata bezining yallig'lanishi bu. Boya aytgan shikoyatlarim prostata bezi yallig'langanda kelib chiqadi. Shunda agar siz shunaqa belgilarni sezsangiz, vaqt o'tkazmang va shifokorga uchrashing. Menimcha qisqa va lo'nda qilib javob berdim. Ha, yana bitta savolga javob berib o'tib ketay. Prostatit kasalligini davolasa bo'ladimi? Albatta davolasa bo'ladi. Agar vaqtida tekshiruvlardan o'tib davolasangiz. Endi shu vaqtda men tekshiruvlarni aytib o'tib ketay. Qanaqa tekshiruvlar kerak bo'ladi? Probastamiers, UZI, albatta prostata bezini obyomini ko'rish kerak. U yerda fibroz bormi, yo'qmi, kalsinatlari bormi, yo'qmi, ularni ko'rish kerak. Sidik analizi. Mana shu uchchala analizni ko'rsak bizga yetadi. Agar bemorimiz palapars jinsiyoloqqa kirib yurgan bo'lsa, mazokni ham ko'rib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, prostatit kasalligini davolashda malakali shifokorga o'tsangiz, bundan muammo bo'lmaydi davolash. Xudo xohlasa albatta. Do'stlar, kimda-kim ko'ringmi kimoqchi bo'lsa, manzilimni bilasizlar. Mana shu yerda manzilimni qoldiraman. Albatta kelishlaringiz mumkin. Agar uzoqda bo'lsangizlar, onlayn konsultatsiyamiz bor. Onlayn konsultatsiya uchun adminimga murojaat qiling. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada kutib qolaman. Hammaga katta rahmat. Agar ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish, videoga like bosish va mana shu videoni do'stlaringizga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hammaga katta rahmat.